Shu mahallammi? Ha. Manga qara, Pari. Ertaga kinoga tushamiz. O'zim seni kelib olib ketaman. Xo'p, Keting, keting. Nima bo'ldi, tinchlik? Ertaga borolmayman. Nimaga? Uyimizda hashar, hamma mahalladagilar chiqishadi. Uyingga kelib bo'lsa ham hasharingdan olib chiqib ketaman seni. Siz mani akalarim bilmaysiz. Keting. O, akalaring mani bilmabdi hali. Shunday ertaga kelaman, seni olib ketaman. Akalaring bilan ham tanishib olaman. Hozir akalarim chiqib qoladi. Ha, ko'ramiz Keting, hali. Bo'pti. Ha. Uy, ana cho'l. Husni jamoli xayolim oldi, shirin visoli ko'zimda qoldi. Borib asta asta aytsam sevgim, yoki xasta xasta qilarmi ko'nglim? Voh, bu kabutarmi yoki pari, oy yuzi dilbar, buncha chiroyli. Oh, bu kabutarmi yoki pari, oy yuzi dilbar, buncha chiroyli. Bir qarashi telba qilar mani, bu go'zalni bormikan sevgani? Bir qarashi telba qilar mani, bu go'zalni bormikan sevgani? O'zi shirin, so'zi shirin shu qizni, o'zim bo'lay bir umrga sevgani. O'zi shirin, so'zi shirin shu qizni, o'zim bo'lay bir umrga sevgani. Voh, bu kabutarmi yoki pari, oy yuzi dilbar, buncha chiroyli. Oh, bu kabutarmi yoki pari, oy yuzi dilbar, buncha chiroyli. Voh, bu kabutarmi yoki pari, oy yuzi dilbar, buncha chiroyli. Oh, bu kabutarmi yoki pari, oy yuzi dilbar, buncha chiroyli. Voh, bu kabutarmi yoki pari, oy yuzi dilbar, buncha chiroyli. Oh, bu kabutarmi yoki pari, oy yuzi dilbar, buncha chiroyli. Pari, manga qarang. Bilasizmi, sizni g'uncha lablaringiz, kamondek qoshlaringiz, sizning rezinka tapishkadan chiqqan uzun uzun barmoqlaringiz yoqadi. Yana qayerim yoqadi? Soqolim bor ekan. Yo, Menga qara, man bitta agar Sen hali kelin bola gapiryapsanmi? O'ylab gapirgin, shunday. Urushmanglar, urushmanglar. Hay bolalar. Ey bolalar, sekinroq. Ey bolalar, kelishib, kelishib. Bolalar, ey. E jo'ra, qalaysan, yaxshimisan? Yaxshimisan, o'rtoq? Zo'rmisan? Nima qilsan? Yaxshimisan? Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Ha, ukamni qidirib yurgan. Uka qidirib yuribsan? Ey bolalar, sekin, sekin. Ukang nima qildi qishloqda? Ha, sevgan qizini uyida ustachilik qilib yurgan ekan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'lajak kelin bo'ladi-ku. Ha, yoshlar qo'ymaydi, qo'ymaydi. Sekinroq bolalar. Ana ukam, Qaysi bir ukang? ha orqadagi. Ey, ey bolalar, ey, Otabek. Ey Otabek. Stop! Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ey, stop, ey. Kuyov bola urib qo'ymalaring. Qani kuyov? Orqang turibdi-yu. Bumi? Ha? Manmi? Ey, Jambil Lukasi ekan kursdoshimmi? Stop! U akasi borlar, uylanaversa, akasi yo'qlar nima qilsin? Yurasan endi uka kaptar uchirib.